أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى حاميم عين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم شورى سورة أول جبيش آيات الله تعالى حاميم اين سين قاف ana shunday qilib sizga vahiy qilamiz ya'ni olloh ana shunday qilib sizga <laughs> va sizdan avvalgilarga vahiy qiladi <laughs> u aziz <laughs> va <ve> hakimdir osmonlaru <laughs> yerdagi <yirdeki gülüyor> barcha narsalar unikidir <12'dur. gülüyor> u oliy <laughs> va buyukdir osmonlar ustki qatlamlaridan yorilib ketay deydilar maloikalar robbilariga hamdi sano bilan tasbeh aytib turadilar va yerdagi kishilarga haqqiga istig'for aytadilar bilinglarki olloh mag'firatlik rahmlidir kahf surasining ellik oltinchi oyatida biz payg'ambarlarni faqatgina xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi qilib jo'natamiz kofir bo'lgan kishilar esa botil bilan talashaverardilar ya'ni botil bilan haqqa tortishaveradi haqni u bilan yakson qilaman deb o'ylaydilar va mening oyatlarim ogohlantirishlarimni istehzo qiladilar bugun o'n to'rtinchi noyabr ikki ming yigirmanchi yil yangi bir sura g'ofir surasini tafsirini boshlaymiz g'ofir aslida olloh azijalani ismlaridan mag'firat qiluvchi gunohlarni insondan kechib yuboruvchi degani nafaqat insondan har qanday aslida insonlar ichida ya'ni insondan boshqa borliq ichida jinlarni ham kerak bo'lsa gunohlarini kechib yashirib uni yopib gunohlarini af etibyuboruvchi degani g'ofir ismi surani uchinchi oyatida keladi g'ofirizam shu uchun bu surani g'ofir surasi deyiladi mo'min surasi ham deyiladi uni sababi sura asnosida fir'avn xonadonidan -da iymon keltirgan kishi mo'minu ali fir'avn deyiladi o'sha odam haqida surani deyarli uchdan bir qismi shu odamni gaplari haqida keladi shu uchun bu surani mo'min surasi ya'ni fir'avn xonadonidan -da iymon keltirgan kishining surasi deb ham aytilinadi bu sura makkada nozil bo'lgan bunga eng katta bir dalil ochiq dalil payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamni amakilari abu tolib vafot etgandan keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallam makkada himoyachisiz qoldilar ya'ni odamlardan himoyachisiz o'shanda kofirlar u kishiga qattiq ozorlar bera boshlagan hattoki bir odam kelib kofirlardan yani, shuni bo'g'gan degan rivoyatlar bor shunda abubakr roziyallohu anhu kelib rasululloh sallallohu alayhi vasallamni himoya qilib quchoqlab oladilar qutqarib oladilar o'sha yerdan va shu qutqarganlarida bir oyatlarni o'qiydilar o'sha oyatlar mana shu g'ofur surasidagi oyatlar o'sha fir'avn xonadonidagi mo'min muso alayhissalomni himoya qilayotganda aytgan oyatlar u oyatlarkin ayaa robbiyalloh bir odam robbim olloh degani uchun o'ldiraesizlarmi uni degan oyat shu oyatlarda abubakr roziyallohu anhu kofirlarga makkada o'qiganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamni himoya qilib mana shu dalilki sura demak makkada tushgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam qiynalib yurgan vaqtlarida hijratdan avval tushgan g'ofur surasi yettita hamim bilan boshlanadigan suralarni birinchisi yettita sura keladi birinchisi mana g'ofir ikkinchisi fussilat uchinchisi shuro to'rtinchisi zuhruf beshinchisi duxon oltinchisi jasiya yettinchisi ahqof suralari bu suralarni oli hamim deyiladi ya'ni hamim oilasi degani hamim bilan boshlanadigan suralar oilasi birinchisi mana shunday g'ofur surasi bu suralarni hammasi ketma ket keladi va makkada tushgan hammasi bu suralarni boshqa qur'on suralaridan farqi haqida ulamolar aytadi qur'onni misoli shunday bir misolki tasavvur qiling bir odam ahli oilasi uchun uy yu izlab yurgandi bir joyga qarasa uy quraman deb yomg'irlar tushgan yer ekan juda yaxshi yer ekan yomg'irlar yog'iydigan joy ekan deb endi shu yerdan uy solmoqchi bo'lib tursa bunday qarasa pastda bir vodiy ko'rinadi ko'ziga vodiyga tushib qarasa shunday yumshoqqina yer ya'ni o't o'lanlik tuproqlari ham unumdor tuproq yumshoq tuproqli yerlar haligi tepadagi vodiysidanda ajablanarlik shunda u inson aytadiki men yuqoridagi yomg'ir tushgan vodiyga borganimda yaxshi yomg'irli yer ekan deb ajablangandim endi buni pastidagi mana bu vodiyga tushsam bu undanda ajablanarli ekan undanda yumshoq yer ekan o'tlik inson yashashligi qulay joy ekan deb keyin undanda de ajablanib o'sha joydan uy soladi deyilgan qur'onni misoli yuqoridagi yomg'ir tushgan umumiy vodiyni misoli qur'onni hammasi yaxshi ya'ni uni ichidan undanda yaxshisi ana shu hamimlar deyilgan oli hamim yettita sura xuddiki yumshoq yerga o'xshaydi yumshoq degandan maqsad uni ichidagi ahkomlar yoki hissalar yumshoq degani emas ya'ni foydalik degani xuddiki mana yumshoq yerga uy qursa inson yaxshi yashaganidek mana bu hamim oli hamim suralari ham mo'minga hayotda kerak ma'nolar muhammad ibn qays aytadilar bir kishi tushida 7 ta bezantirilgan joriyalar ko'rdi Xurlar ya'ni keyin <laughs> ularga qarab aytdi tushida Barakallohu liman antunna degan Alloh sizlarga baraka bergunlar sizlar kimnikisizlar ta chiroylik bezatilngan xurlar ya'ni deganda 7 ta qiz aytgan ekanki n nahnu ali hamin degan biz bizni o'qiganlarnikimiz biz biz ali haminmiz ana shu hamim suralarimiz deganlar bu aslida bir odamni tushi bo'lsada lekin qur'on sunnatda buni quvvatlaydigan ma'nolar ko'p ya'ni suralar umuman olganda amallar qiyomatda inson shaklida keladi insonni oldiga masalan baqara surasi bilan olimuron surasi qiyomatda bir qushlardek yoki ki bulutlardek kishini boshida soyabon bo'lib keladi deyingan ikki saf bo'lib yoki <laughs> yokiinsonni amali juda go'zal inson suratida insonni yonida yuradi yani. deyilgan demak bu tush bo'lsada hadislarda uni tasdiqlagan narsalar ko'p mana shu yettita surani o'qigan kishiga o'sha yuqorida tushda ko'rilgan yettita hison javarin heson deyilyapti ya'ni chiroyli bezatilngan qizlar ya'ni hurlar ular bu suralarni mavzulari yani ham bir biriga o'xshaydi shuning uchun yettita bezatilingan haligi qizlar degandek mavzulari ham e bir biriga o'xshaydi hammasida bu suralarni mana hamin bilan boshlangach keyin ollohni ism sifatlari haqida gaplar keladida keyin kofirlarga tahdidlar keladi keyin mo'minlarga xushxabarlar keladi va ikki toifa ham o'tmishdan ibrat olishga chaqiriladi mo'minlar o'tmishga qarab umid oladi va kofirlarga tahdid bo'ladi o'tmish va qiyomatdagi hodisalardan ikki toifa ham ibrat oladi mo'minlar himmat oladi qiyomatda ularga beriladigan narsalardan kofirlarda esa qo'rqitilinadi qiyomatda ularni boshiga tushadigan ahvollardan bir xil ana shunday mavzular bilan davom etadi hammasi shuning uchun bu suralarni hammasi mana oli hamim deyilyapti ya'ni hamim oilasiga mansub suralar yana yettita surani eng e'tiborli bir nuqtalaridan biri hammasida muso alayhissalom zikri keladi <laughs> xossatan mana <benın>. g'ofur <laughs> surasini uchdan bir qismi deyarli shu muso alayhissalom qissasi u kishini oldida iymon keltirgan fir'avn xonadonidan bo'lgan kishi qissasi <laughs> va qolgan suralarni ichida ham hammasida muso alayhissalom zikri keladi bu bejizga emas chunki aytdik mana rasululloh sollallohu alayhi vassallam makkada yurgan paytlarida qiynalib yurganlarida amakilar vafot etgan himoyachisiz qolgan vaqtlarida bu Musa alayhisalom qissasi u kishiga tasalli bo'lgan garchi amakingiz vafot etsa-da Alloh mana Musa alayhisalomni himoya qiladigan fir'avn xonadonidan bo'lgan odamlar chiqarib qo'yganidek qurayshni ichidan ham sizni himoya qiladigan odamlar chiqarib qo'yadi deilgandek. haqiqatda shunday bo'ldi ham amakilari vafot etgani bilan yana boshqa amakilari hamza iymon keltirdi u kishini himoyachisi qilib qo'ydi Alloh. va iymon keltirmagan bo'lsa-da, amakilari abbos u kishini himoya qildi va fir'avn jamoatlari halok bo'lganidek bu jamoatlar ham hali halok bo'lishligi qurashni kattalari va eng muhimi muso alayhissalom misrdan qochib ketganlaridek rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham qochib ketishliklari hali hijrat qilib ana shu narsalar tasalli bildirilardi rasulullohga shuning uchun ham bu suralarni hammasida muso alayhissalom zikri takror kelgan umuman olganda demak tushunchaga ega bo'ldik mana surani maqsadi nima ekan g'ofir surasini maqsadi <gafur> haq bilan botil o'rtasidagi kurash unga <gafur> <gafur> tarixdan misollar keltiriladi bu kecha bugun chiqqan narsa emas qadimdan kelyapti va <gafur> <gafur> <"Wa> ikki toifani ham <gafur> haq bilan botilni kelajakdagi ahvollari gapiriladi dunyo oxiratdagi va hozirdagi ularni shubhalariga javob beriladi ahli botilda ya'ni surani umumiy maqsadi ana shunaqa endi xos mavzularga bo'lsak avval ko'p suralarda o'tganimizdek suralarni mavzularga bo'lib olamiz bu surani ham to'rt mavzuga bo'lsak bo'ladi birinchi oyatdan yigirmanchi oyatga qadar bu qiyomatdagi kofirlarni ahvollari haqida gapiriladi tahdid ularga allohni ismi sifatlari <laughs> undan qo'rqishga chaqiriqlar ikkinchi qismi yigirma birinchi oyatdan ellik to'rtinchi oyatga qadar muso alayhissalom qissasi xossatn <laughs> o'sha mo'min fir'avn xonadonidan chiqqan ellik beshinchi oyatdan oltmishinchi oyatga qadar uchinchi qismda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ukishidan keyingi ummatga yo'llanmalar beriladi nimalar qilish kerak to'rtinchi qism oltmish birinchi oyatdan surani oxiri sakson beshinchi oyatga qadar davom etadi uni xotima desak ham bo'ladi surani yakuniy qismi unda borliq oyatlaridan ibrat olishga chaqiriladi ikki toifani ham yani tabiatdan ibrat olishga tarixdan ibrat olishga chaqiriladi va yana kofirlarga ogohlantirishlar bilan sura yakunlanadi hamim suralari rasululloh sollallohu alayhi vasallam u suralarni janglarda xususan mana shu suralarni boshini farol tarzda ishlatardilar ya'ni imom termiziyda mana suan termiziyda abu davud sunanida keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jihod qilishdan avval ba'zi janglarda sahobalarga aytardilar agar bugun kechasi kofirlarga bosib kirsanglar hamim la deb bosib kiringlar derdilar demak jihodda kofirlarga bosishda bir parol tarzida va nusrat kaliti tarzida ana shuni ishlatardilar hamim la nega yana bir shunga o'xshagan voqea abu dardo roziyallohu anhu damashqda yashab yurgan paytlarida shomda bir bino quradilar bir kishi borib qanaqa bino quryapsiz nima bu deb so'raydi abu, abu dardo aytadilarki masjid quryapman homim xonadoni uchun deydilar ya'ni homin suralari o'qilishi uchun shu masjidda masjid quryapman deydilar nega rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham mana jangga kirishdan avval hamim layunsorun deb kiringlar deganlar va abu dardo roziyallohu anhu shom o'lkalarida rumliklar bilan jabhalarda ya'ni urush bo'lardi ko'p o'sha yerlarda masjid qurib ko'proq oli hamim homim suralari o'qilinsin deyaptilar buni sababi shundaki hamim suralarida yuqorida aytganimizdek kofirlarni halokat haqida keladi asosan hamim suralarida mo'minlarni g'alabalari haqida keladi mavzular shu bir umid bo'ladi insonga ali hamim o'qilinganda himmatni oshiradi nusrat sabablaridan yani xullas ana shu uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu surani o'qib nusrat kaliti tarzida jangni boshlashlikni buyuradilar hamim la deb boshlaydilar hamim tushunarli ya'ni harflar ular ha va mim yunsorun degani esa kofirlar g'alaba qilmaydilar ularga yordamchi yo'q deb jang boshlashlikni buyuradilar endi hamim nima o'zi buni ko'p aytdik suralar qur'onda harflar bilan boshlanadi alifami hamim yasin toha va hokazo avvalgi dastlara uni hikmatini o'tdik qof surasida gapirdik sot surasida boshqa suralarda o'tdik yana bir ishora qilib o'tamiz qisqagina qilib batafsil to'xtalmaymiz bu ochilish parolidek narsa va hozirgi zamon tilida aytsak masalan sinimada qo'llaniladi media sohasida logotif degan narsa bor yani har qanday bir ko'rsatuv chiqishdan avval masalan yoki film ishlab chiqarishdan avval boshida qarasangiz shuni logotifi bo'ladi ya'ni o'zini hozirgi zamon tilida aytganda ramzi nimagadir dalolat qiladigan bir kod paroli bo'ladi qisqartma ishoralari ya'ni shuni logotip deyiladi suralarni boshida qur'onni ana shunaqangi muhri ya'ni pechati tarzida harflar bilan boshlanish qur'on tabir joyi bo'lsa aytsak tushunish uchun qur'on legatif deyiladi ya'ni suralarni boshida tushuntirib berish uchun uni ichidagi mazmunlar yoki uni bir ollohni kitobi ekanligiga ishora tarzida keladigan kodlar to'g'ri kimdadir savol tug'ilishi mumkin ha o'sha yuqorida aytilingan logatiflarni masalan hammasida bir tagida bir ma'no bo'ladi to'g'rimi ya'ni har qanday emblemani bir ishorasi bo'ladi maqsad uni ortidan bir g'oya bo'ladi nimagadir alomat bo'ladi unda alif lam mim nimaga alomat nega endi ya'ni shuncha arab tilidagi yigirma to'qqizta yoki yigirma sakkizta harflardan alif mim yoki mana mim deyapmiz arab tilidagi yigirma sakkizta harfdan nega aynan mim yoki nega yosin nega toha albatta uni hikmati bor siri bor lekin biz hammasini tushunavermaymiz ba'zilarini gapirdik boshlanishligidagi sirlarni masalan nun yasturun <laughs> surasini tafsirida nima uchun nun bilan boshlanishligini ba'zi sirlarini gapirdik va ba'zilarini esa bilolmaymiz sirlarini bilolmasligimiz qur'ondan foyda olishimizga yoki ana shu suralardan foyda olishimizga hech ham zarar qilmaydi buni tushunishimiz uchun bir misol aytaman ko'pchiligimiz radio eshitganmiz radioni shunday qulog'ini burasangiz axborot tarqatishdan avval masalan misol tarzida aytaman fm va bir yuz yetti to'lqinlarida siz bilan muxbir faloncha deb boshlaydi shunda hamma eshitgan shu gapni lekin hech o'ylab ko'rganmisiz fm nima degani o'zi bir yuz yetti to'lqinlari deydi masalan nima degani u bir yuz yetti buni menimcha ko'pchilik tushunmaydi radio eshitayotganlar va ehtimol nimaligini o'ylashga ham hattoki fikr kelmagan miyasiga bugun shuni eshitganda hozir e rostdan shu nima degani deb endi unga xayol kelayotgan bo'lishi mumkin to'g'rimi va endi lekin mana shuni tushunmasligi siz radiodan foydalanishingizga sizga qiladimi hech ham monilik qilmaydi menga nima fm bir yuz yettisi deysiz to'g'rimi men uni ichidai aytayotgan axborotdan foydalanaman fm my bir yuz yettisi nimaligi menga qiziq yo'q deysiz ana shunga o'xshash demoqchiman qur'on parollarida ham inson <imitation> uni hammasini tushunavermasligi hech kim kelib unga o'zicha aqllilik qilib e'tiroz bildirishga huquq bermaydiki tushunmasang nimaga tushiribdi buni deb tana qilishga hech kimga huquq bermaydi bu ta'na qilish xuddi yuqorida aytilingandek f mni sharhlab bermasang nima qilasan radioga chiqib qolib deyishga o'xshaydi hammaga sharhlab berishni hojati yo'q u narsani shunchaki u bir belgi u alomat o'sha radioni o'zini bir tarifi u bilishimizni foydasi yo'q bilmasligimizni ziyoni yo'q u narsani keyin baribir yana savol tug'iladi ho'p nimaga endi shuni olloh aytmaydi masalan sirini nimaga hamin bilan boshlanishi yoki yasin bilan chunki qur'on faqat bizga dunyoda tushgan kitob emas shuni bilaylik qur'on tafsiri inshaalloh oxiratda ham davom etadi jannatga kirganimizda ham qur'on tafsir qilamiz dunyo bo'yi tafsir qilib o'tib jannatda ham tafsir qilamiz ya'ni to'g'riroq aytsak tafsir qilishimizga bizga olloh hojat qoldirmaydi i̇şte eshitamiz ollohdan tavsirini u yoqda o'zimizcha gapirishga -şey hojat qolmaydi -e ollohni o'zidan so'rab eshitamiz -e. qur'on ta'rifida shuning uchun aqida ilmlarida la tafna ajaibu deb gapiriladi -e qur'onni ajoyibar tugamaydi -e inshaalloh buni endi tasavvur qilingki agar ichidagi hamma ma'nolarni tushunib qo'ysak qur'onni ertaga jannatni nimani tushunamiz keyin ertaga jannatga kirib ham ollohni -ki o'zidan -ta uni tafsirini eshitishimiz uchun nimalardir insonga dunyoda sir bo'lib qolib ketadi qur'on ichida va bu sir bo'lib qolishi shuni bilingki bizga zarar qilmaydi bizga jannatga kirib olishimiz do'zaxdan qutulishimizga kerak bo'lgan ma'nolar hech qachon qur'onda sir emas topishmoq qilinmagan u u ochiq qur'onda hech qachon biz jannatga kirib do'zaxdan qutulishimiz jumboq bo'lib qolib ketmagan yetarlicha bayon qilingan ulamolar tomonidan bayon qilinyapti ham qilinadi ham ammo endi ba'zi narsalar sirligicha qoladi qur'onda chunki o'sha jannatda uni inson o'zi so'rab oladi taolo shuning uchun ham mana biz buni nima uchun hamin bilan boshlanishligini aynan mayli uni qo'yingda muhimi hamin harflari bilan tashkil topgan kitobni ichidagi gaplarni o'rganing ya'ni, yani nomni nima uchun qo'yilganligini bilishingizda ahamiyati yo'q muhimi shunaqa misol uchun aytaman ko'p odam o'zini ismini ma'nosini bilmaydi to'g'rimi lekin uni endi u o'zini tanishligiga monilik qiladimi ko'pchilikdan so'rang seni isming nima edi o'zi nima ma'noni bildiradi desangiz ko'pchilik nima ismi shuda endidyd dadam qo'ygan ism deydi lekin nima ma'noni anglatishini bilmaydi ana shunga o'xshash ha mim yasin aynan nima ma'noni anglatishligini bilmasakda shu ha mim harflaridan tashkil topgan kitobni ichidagi gaplarga qara ana shu kerak senga degani shuning uchun ham keyingi oyatda manah azizil alim deydi shu hamimdan tashkil topgan kitob bu azizul alim olloh tomonidan mayda mayda qilib tushirilgan kitob bu tanzil haqida ko'p gapirdik tanzil degani mayda mayda qilib tushirilgan degani shu mayda mayda tushganligiga ishora ham aslida harflarni mayda mayda qilib keltirishligi olloh suralar boshida masalan ha mim alif lam mim ha mim ayn sin qof mayda mayda kelyaptiku harflar ya'ni bo'linib bo'linib ana shu bo'linib bo'linib tushganligiga ishora qiladi bir butun kitob bo'lib tushmagan bu quron bu ma'noni tanzil so'zi beradi ya'ni mayda mayda qilib tushirilgan kitob bu olloh tomonidan uki aziz alim allohdir savol nega endi allohni ismini xosatan <hastaten> aziz alim ismlari keltirilinyapti va keyingi oyatda ham mana zam va g'ofirizamd vobii la ilaha ilayhil masir gunohlarni mag'firat qiluvchi tavbalarni qabul qiluvchi iqobi qattiq va ne'mati fazli uzun qo'li uzun undan o'zga haq mabud yo'q bo'lgan qaytish faqat ungagina bo'lgan olloh allohni ism sifatlari bilan maqtalinyapti xullas mana boshidagi uch oyatda mayli lekin nega aynan azizil alim g'ofiri zam qobili tavub ismlari bilan buni tagida albatta bir sir bor olloh kitob tushirdim degandan keyin insonni hayoliga bir narsa kelishligi mumkin nega olloh menga maktub jo'natyapti mendan bir umidi bormi ollohni menga muhtoj joyi bormi chunki insonga inson maktub jo'natsa masalan men, men sizga maktub yozsam meni sizga ishim bo'ladi ishim tushadi ya'ni to'g'rimi shuning uchun xat kelgandan nima ishi bor ekan bu odamni menda deysiz ko'ryapsizmi <laughs> <laughs> qarang <laughs> ya'ni bir odamdan bir odamga maktub kelishi o'sha maktub jo'natgan kishini ehtiyoji bor nimadir ishi bor unga degani to'g'rimi insonga ham shunday xayol kelishi mumkin demoqchiman ollohdan menga maktub kelibdi desa inson o'ylashi mumkinki e olloh menga nima ish tushibdimi menga muhtojmikan olloh menga degan gap kelishi yani mumkin ana shuni oldini olish uchun kitob tushirgan olloh degandan keyin ollohni aziz ismi kelyapti ya'ni olloh senga ehtiyoji uchun kitob tushirayotgani yo'q azizligi uchun u behojat sendan aziz degani ya'ni qudratli faqat o'zini izzati izzatiga seni bo'ysundirish uchun senga kitob tushiryapti buni bir misoli yana bir podshoh tasavvur qiling juda qudratli qadimda xususan shunday bo'lgan sulaymon alayhissalom qissalarida ham shunda u podshoh albatta o'zini atrofidagi boshqa zaif davlatchalarni o'zini hukmiga bo'ysundirmay qarab o'tirmagan albatta maktub jo'natgan ularga bo'ysuninglar degan izzatini ko'rsatib qo'ygan ya'ni u podshoh atrofidagi mayda davlatlarga maktub jo'natar ekan ularga uni ehtiyoji bor degani emas balki o'zini izzati ostiga ularni kirgizishni istaydi sulaymon alayhissalom mana bilqisga maktub yozganlarida va deganlar menga kattalik qilmanglarda tinchgina taslim bo'lib kelinglar deganlar <laughs> urush qilishga ehtiyoj qoldirmanglar deganlar demak izzat sohibi atrofidagilarni o'zini izzati ostiga kirgizmay qo'ymaydi shuni biling olloh bizga maktub jo'natar ekan ya'ni kitob tushirar ekan bu degani bizga nimadir ishi bor ekan ollohni degani emas izzati ostiga bizni tinchgina kirishimizga chaqiryapti va endi bu aziz ismini tushundik alim ismini nimaga keltirildi ki alim ya'ni biluvchi degani o'ta bilimdon yaxshi biluvchi sababi agar olloh hozir izzati ostiga kirgizmasa insonni ya'ni iymonga chaqirmasa olloh kitob tushirmasa unga ertaga o'sha banda keyin kofir bo'lib o'lsa do'zaxga kirib yonsa do'zaxga kirib olib ey olloh menga bir maktub jo'natmayasanda agar bir og'iz aytganingda edi shu maktub jo'natganingda edi men ehtimol iymon keltirardim deb qichqiradi maktub jo'natgandan keyin ham qichqiradi chunki mana shu surani o'zida keladi o'n birinchi oyatiga qarang g'ofur surasini deydi do'zaxga kiribolib e'tirof etdik gunohimizga ey robbimiz endi chiqishga yo'l bormi chiqar boshqa qilmaymiz deb inson yalinadi do'zaxga kirib olib ham olloh ana shuni bildi ya'ni agar hozir maktub jo'natmasa olloh ertaga do'zaxga kirib olib qichqiradi ana shunaqa qilib shuni bilgani uchun bugun oldini olib shuni maktub jo'natdi uzr berdi ya'ni insoniyatga hujjat qoyim qildi ana shu uchun ham aziz ismidan keyin alim ismi kelyapti mana demak dedi biluvchi degani nimani biluvchi asli hamma narsani biluvchi lekin bu yerda hozir surani ichidagi mavzularga daxli shundaki kitob tushirganda olloh alim ismini keltirganini ertaga odamzod nima davolar qilishini bildi olloh shu da'volar qilmasin uchun avvaldan bilib kitob tushirdi alim chunki kitobda nima qildi alloh tavbaga chaqirdi insoniyatni agar tavba qilsang o'tmishingdagi gunohlarni kechib yuboraman dedi va tavbangni qabul qilaman dedi shu uchun ham keyingi oyatda g'ofirz deyapti gunohlarni kechib yuboradi g'ofir degani uni yo'q qilib yuboradi o'chirib yuboradi zararini va vat tavb, tavbani qabul qiladi ya'ni pushaymon bo'lsang bo'ldi qilmayman desang olloh qabul qiladi yo endi kech demaydi hech qachon demak kech bo'lmasdan turib olloh tavbaga chaqiryapti kitob ichida olloh insoniyatni hozir qo'rqitadi do'zaxdan uni azoblaridan tabiiyki bir narsani qo'rqitgandan keyin unga yechim berish kerak chiqadigan joy berish kerak aks holda o'sha qo'rqitgan bir maxluqiz sizga tarmashadi misol uchun uni tushunish uchun aytaman qarang uyigizga bir karamush kirib qolibdi ana shuni quvlasangiz avvalo qochadi u qochgandan keyin u yoqqa boradi bu yoqqa boradi agar chiqishga joy qoldirmagan bo'lsangiz unga keyin oxirgi chorani ishlatadi u sizga tarmasha boshlaydi shuning uchun ham to'g'ri siyosat shuki bir odamni orqasidan quvlagandan keyin qo'rqitgandan keyin agar siz haqiqatdan uni o'sha isloh qilmoqchi bo'lsangiz unga qochishligiga bir eshik ochib bering uni qurq quvlavermang orqasidan eshik yo'q holatida o'zizga tarmashishiga sababchi bo'lasiz xolos hozir misol uchun aytyapman bu narsani ya'ni olloh qur'onda kofirlarni qo'rqitadi ularni ortidan azob quvlab kelayotganini gapiradi o'lim quvlab kelayotganini ortidan do'zax qabr azob tabiiyki endi qochadiku ular qayga qarab qochish kerak ana shunda yo'l ochib beradi tavbaga qochish kerak deydi ollohga qochish kerak gunohlarni kechirishligiga qochish kerak ana shu uchun g'ofirizam ismi birinchi kelyapti mana nima qilishim kerak desa istig'for ayt gunohlaringga tavba qil gunohlaringga deyapti mana a tushundik nima uchun zam kelishligini endi shadiydil nimaga kelyapti qarang iqobi qattiq deyapti ya'ni jazosi yani, ya'ni agar endi olloh taolodan men allohga kechirim so'ramayman ollohdan gunohlarimga tavba qilmayman desang endi yomon bo'ladi azobi qattiq bo'ladi endi agar o'ylaysangki hahvob azobi qattiqdir lekin men qochib qutulaman desang zidtovul deyapti qayerga qochasan ollohni qo'li uzun zidtovul degani tovul uzunlik degani aslida uzunlik egasi deyapti ollohni nima degani uzunlik egasi degani ya'ni birinchidan olloh taoloni qudrati uzun ya'ni hamma yoqqa yetadi o'zimiz aytgandek bizni qo'limiz yetadi hamma yoqqa deb gapiriladiku aslida qo'li uzun bo'lib odamlarni ichiga kirib yurmaydi insonni bundan maqsadi insonni hamma yoqqa qudrati yetadi degani yoki arqonni uzun tashlaymiz biz deydi masalan bu degani arqon bilan bog'lab yuribdi odamlarni degani emas ya'ni uzoq odamlarni qo'yib qo'yib keyin ushlaymiz degani qudratimizdan chiqib ketolmaydi ular degani ana shu zittoul uzunlik egasi degani buni fazl marhamat ma'nosida ham ishlatadi ba'zilar ya'ni fazli marhamati uzun degan ma'noda u ham tushadi to'g'ri lekin bu yerda emas bu yerda chunki shadi iqob kelyapti iqobi qattiq deyilyapti demak iqobi qattiq deganda a nimaga ushlamayapti unda meni desang arqonni uzun tashlagan chunki yoki qochib qutulaman deb o'ylama uzun tashlab qo'yadi olloh baribir oxir tortadi endi inson o'ylaydiki gohida dunyoda masalan bir podshohni qudratidan agar qochsa boshqa podshohni qudratiga kirib olish kerak to'g'rimi masalan bir davlatdagi muxolif odam odatda o'zini davlatida unga zulm qilingandan keyin boshqa davlatga qochib ketadi boshqa davlatga borib o'sha yerdagi muxolif jamoatlarga qo'shilib olib o'shalarni himoyasiga kirib oladi shunday qilib o'zini davlatidagi haligi podshohlarni da zulmidan qutulib qoladi yoki ularni jazosidan insonga shunaqangi hayol kelishi mumkin ho'p olloh tavbani qabul qiluvchi men tavba qilmayman iqobi qattiq bo'lsa ham to'g'ri iqobi qattiq va arqonni uzun tashlaydi desa ham to'g'ri uzun tashlaydi lekin men boshqa bir ilohni himoyasiga ki kirib olsam nima qila oladi degan hayol kelishi mumkin insonga shu hayolga javob berib aytyaptiki la ilaha illahu undan o'zga bir haq iloh yo'q hech qayerda qaysi ilohni himoyasiga ki kirib olasan bir podshohdan qochib boshqa podshohni himoyasiga ki kirib qutulishing mumkin lekin ollohdan qochib qaysi ollohga ya'ni qaysi ilohga himoyasiga ki kirib olasan la ilaha illahu undan o'ziga haq iloh yo'qku borliqda keyin qaytishing baribir oqibat ungaku ilayhil masir ungaginaku qaytishing ya'ni o'liklar hammasi bir xil joyga ketyapti qarang birortasi boshqa joyga ketaman men deb boshqa joyga ketayotganligi yo'q imkon ham yo'q insonni u narsa qo'lida hammasi emas yo men o'lmayman boshqa joyga ketaman men deyolmaydi odamlar hamma bir o'lib bir xil o'ladi bir xil joyga ketadi ertagiga ruhi allohni oldiga ketadi ilayhil masir qaytishlik ham ungaginaku deyapti ko'ryapsizmi qarang subhanalloh oyatlarda ana shu g'ofir surasini avvalgi uch oyatida ollohni ismlari kelishligi tartibidagi hikmatlarni qarang bu bejizga emas demak mana shunaqangi ismlar kelishligi uni shunchaki o'qib o'tib ketilavermaydi asli ana shu uch oyatda surani mavzusi o'tib ketdi mag'zi uki bugundan boshlab tavba qil ertaga pushaymon şey bo'lib yig'lab yotishingni alloh bildi shuing uchun senga maktub jo'natdi gunohlaringga istig'for ayt shu maktubga amal qil qilmayman desang azobi qattiq qochaman desang arqoni uzun agar boshqa allohni himoyasiga kirib olaman desang undan o'zga iloh yo'q qaytishliging ham faqatgina ungadir de deb ana yani shu ism sifatlar bilan surani butun mag'zi o'tib ketdi hozir mavzulari mana shun uchun ham biz doim aytamiz qur'on tafsirida qur'on inson bilan suhbat qiladigan tirik kitob mana hozir odamzodni miyasida o'rmalashi mumkin bo'lgan hamma gaplarga olloh ismlari bilan javob berib chiqyapti birma bir bu katta bir siyosat ya'ni inson agar o'ziga bir muxolif odamni yoki davlatlar bo'ladimi o'ziga bir muxolif jamoatlarni agar o'ziga bo'ysundirishni istasa mana shu is qur'on uslubidan foydalanish kerak yoki insonga tavbaga eshik oching sizni oldingizga kelishligiga yo'l qoldiring hamma eshikni yopib tashlamang uni qarshisida mana rivoyat qiladilar ibn abu xotim shom ahlidan bir kishi bo'lar ekan juda qudratli odam ko'p islomda xizmat qilgan jihodlarda qatnashgan kishi ya'ni umar roziyallohu anhuni ki oldiga kelib turar ekanlar ko'p bir payt keyin uzoq muddat umar roziyallohu anhuni ki oldiga kelmay qo'ydilar umar roziyallohu anhu kuyub, ki. ki, u kishini yo'qotib qo'yib odamlardan so'raganlar qani o'sha odam nimaga kelmay qo'ydi oldimga deganlar odamlar aytishdiki u aroqqa o'tirib qoldi amiru deyishgan endi aroq deyapmiz avvalgi zamonlarda xamir deyilgan ya'ni ichkilikka yani, shuing uchun endi sizni ki oldingizga kelishga yuragi betlamayapti va uyalyapti shuning uchun kelmay qo'ydi degan ichkilikka berilib ketdi ya'ni shunda umar roziyallohu anhu kotib chaqirib yoz deydilar maktub yozadilar o'sha odamga alayk min umar ila fulan umar amirul muminindan falonchaga maktub h men senga ollohni madh etaman olloh shunday zotki u olloh undan o'ziga iloh yo'q bo'lgan gunohlarni kechiruvchi tavbalarni qabul qiluvchi iqobi qattiq qudrati uzun undan o'zga haq iloh yo'q bo'lgan qaytishlik ham faqatgina unga bo'lgan ollohdir deydilarda de, shunday maktubga muhr bosib o'sha odamga jo'natadilar va atrofdagi insonlarga birodarlaringni haqqiga duo qilinglar deydilar olloh uni qalbini ochsin shu tavbaga uni olloh tavfiq bersin deydilar haligi odamga maktub yetgandan keyin shunday ochib o'qiydida meni ham umid beribdi ham qo'rqitibdi deydi ya'ni avvalo olloh ham umid berdi qarang gunohni kechiradi hali ham kechmas qayt bu yo'lingdan deyapti qarang tavbani qabul qiladi hali ham kechmas qayt lekin agar qaytmasang jazosi qattiq aslida oyat bu qarang lekin amirul mo'minin o'sha kishiga oyat bilan o'zlarini gaplarini ifoda qilganlar go'yoki unga aytdilarki avvalo alloh shunday qiladi senga qaytsang kechiradi tavba qilsang qabul qiladi lekin qilmasang azobi qattiq ollohni qudratidan qocholmaysan dedilarda de, lekin shuni ostida o'zlarini maqsadlarini ham ifoda qilib qo'ydilar bir og'iz ortiqcha gap gapirmadilar umar roziyallohu anhu o'zlarini maqsadlariki agar sen ham shu ishingga tavba qilib pushaymon bo'lib qaytsang bizni oldimizga kechiramiz tavbangni qabul qilamiz agar qaytmasang azobimiz qattiq bo'ladi qochib qutulolmaysan bizdan deganlar ha, bizni ham qo'limiz yetadi seni borib ushlab kelishga yoki jazo berishga degandek qilib tahdid va targ'ib bilan unga maktub jo'natdilar shu odam maktubni o'qigan zahoti shunday shu ishidan to'xtagan ekan va tavba qilgan haqiqatdan tavbasi yaxshi bo'lib yana avvalgidek islomga xizmat ko'rsatgan deyiladi umar roziyallohu anhuga bu xabar yetib kelganda ana bu odam yana tavba qilibdi avvalgidek xizmat qilyapti deganda u kishi aytadilar agar bir birodarlaringni ana shunday qoqilgani turtilganini ko'rsanglar ya'ni iymonda bir oqaga ketishligini ko'rsanglar unga ana shunaqa qilib tarbiya beringlar deganlar ya'ni avvalo eshikni ochib qo'yda keyin quv bor ket deganday qilib quvilmaydi insonni eshikni och qayt bu yo'lingdan kel avvalgidek birodar bo'laylik deb eshikni de ochib qo'yilnadida keyin qo'rqitilinadi agard keyin qaytmasang azobimiz qattiq deyilnadi jazoyimiz qat ya'ni agar birodarlaringni bir qoqilganini ko'rsanglar ana shunday jazo beringlar deganlar vaa takunu birodarlaringga qarshi shaytonga yordamchi bo'lmanglar deganr ba'zi odamlar hozir nodonligidan ana shunaqa shaytonni xizmatkori qanday qilib shaytonni xizmatkori bo'ladi inson desangiz shaytongina inson tavba qilmasligini xohlaydi shu borgan sari chuqurlikka ketaverishini xohlaydi ba'zi odamlar ana shunaqa qiladi bir odam gunoh qilsa xato qilsa unga eshikni ochmasdan turib uni quvlaydi tavba qilsang ham baribir befoyda bizga seni qabul qilmaymiz endi endi kech deydida orqasidan uni quvlaveradi nima qiladi u odam keyin shaytonga qarab qochadida ana shu birodarga qarshi shaytonga yordamchi bo'lish degani qur'on <imitation> sunnatlarda ko'p keladi bu narsa ya'ni insonni tarbiyalash uslubida targ'ib va tarhib bilan tarbiyalash avvalo unga bir qochishligiga eshik ochib berasiz keyin esa uni qo'rqitasiz agar kirmasang yomon bo'ladi masalan olloh oyatda aytadi qarang nabi ibadi anni anal g'ofuru rohim bandalarimga xabar bering men mag'firatlik rahmliman deydi eshikni ochib berdimi <imitation> kirishingizga لكن إن أنا أشغل إيشي إن يمان وأن عذابي هو العذاب العليم وعذابهم على من يعني باش قلت إن ربك سريع الإقاب البت ربك جزاء إن لم أقل شيء دي كيرسين وإنه لغفور الرحيم albatta u mag'firatlik rahmlik bunaqangi oyatlardan o'nlab keltirishingiz mumkin qur'onda hadislardan ham qancha o'nlab hadislar keltirishingiz mumkin bu aytyapmiz e, mana har bir shaxs o'zini hayotida yoki kerak bo'lsa bir davlat tarzida davlatlar o'zlarini muxoliflarini o'zlarini muvofiqiga aylantirish uchun qo'llash kerak bo'lgan siyosat bir odam sizga muxolifmi uni o'zizga muvofiq qiling u uchun qaytishligiga eshik ochib bering siyosatchi odam ana shunaqa qiladi ahmoq odamgina qaytishligiga eshikni yopadida orqasidan quvlaveradi o'ziga dushman qiladi keyin uni qur'on ana shunaqa qilmaydi mo'minlarga shuni aksini o'rgatadi keyingi oyatda olloh taolo aytadiollohning oyatlarida faqatgina kofir bo'lgan kishilargina mujodala qiladilar ya'ni talashib tortishaveradilar ular shaharlarda aylanib yurishligi sizni aldab qo'ymasin nima degani endi bu oyat yuqoriga nima bog'liqligi bor yuqorida mana shuncha tushuntirib berildiku qarang qayt yo'lingdan azobi qattiq qochib qutulolmaysan arqoni uzun undan o'zga iloh yo'q uni panohiga kirib olimaydigan qaytsang ham baribir olloh oldiga qaytasan shuning uchun bugun ixtiyoring bilan qayt b tushuntirilgandan keyin ham o'zimizda aytgandek otd otdan tushsa ham egardan tushmaydigan odamlar bo'ladi baribir tortishaveradi hujjat qoyim bo'lgandan keyin ham tortishaveradi bunaqa odamlarga aytilnyaptiki endi mana foydasi yo'q ollohni oyatlarida shundan keyin ham tortishaveradigan odam o'zi kofir bo'ladi tushunmaydi ya'ni tushunadi aslida u tushunmaslikka oladi o'zini buni misolini aytamiz bir odam yo'lda bir odamni urib yuborsa moshinasi bilan endi hozir jazo borku to'g'rimi shunda nima qiladi ko'pincha shunday sekin ko'rmaslikka olib ketaveradi xotirjamlik bilan to'xtasa chunki hozir jazoga tortilinadi yugurib ketsa ham sezib qolinadi shuning uchun nima qiladi odatda sekin hech narsa bo'lmagandek ketaveradi u yoq yoqqa qaraydi hech kim unga hech narsa demayapti deb ketibaveradi ana shu odam hozir bildi qarang lekin o'zini bilmaslikka olyapti dey kufr asli ana shunaqa kufr nima degani lug'atda bir inson bir narsani yashirib qo'yishi degani ko'rmaslikka oli demak kofir odam kofir bo'lishida aslida u haqni bilib keyin kofir bo'ladi shuning uchun ham olloh oyatda firavnlar inkor qilardi oyatlarni lekin ichida ishonib degan kufr ana shunaqa narsa inson bilib turib tushunib turib o'zini gumrohga solib oladi o'zini bilmaslka solib oladi ya'ni haqni tan olgisi kelmaydi shundan keyin ham qur'onga sunnatga raddiyalar qilib bahonalar topaveradi ana shunaqa odamlar haqida olloh aytyapti u kofir bo'lgan ishlar kishilar shunday qiladi ularni masalan mujodalalaridan biri ya'ni talashib tortishib urishliklari payg'ambar alayhissalom bilan mo'jiza ko'rsat deyishardi xuddiki mo'jiza ko'rsatsa iymon keltiradigandek ko'rsatdilar ham iymon keltirishmadi mana qarang oyda ikkiga bo'lib ber deyishdi iymon keltiramiz dedilar endi inson gapida turishi kerakmi o <gayde> ikkiga bo'lib berdilar e yo sehr bo endi bizn ko'zimizni shamg'ilatib qo'yding degan ko'ryapsizmi iymon keltirmayapti baribir yerdan işte. bizga buloqlarni faqirlatib otilib chiqartirib bermasang senga iymon keltirmaymiz asli bu ta davo talab hech qanday ollohga qiyin ish emas bugungi kunda bir mator bilan ham yerdan faqirlatib fa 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 suvlarni chiqarsa bo'lyapti endi ularni da davosini qarang maqsad bu yerda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularni hamma aytganini qilavermasliklarini bilishardida u shunaqa qilib rasulullohni xuddiki mot qilib qo'ydik deyishni istashardi yoki osmonni ustimizga bo'lak bo'lay qilib tushir deyishardi bunga ham olloh qodir tushiradi ham qiyomat ertaga bo'lay bu'lay qilib ustingdan lekin endi bitta seni bitt shu gaping uchun butun insoniyatni halok qilib yuborish kerak butun tabiatni ollo qilmasdilarku ana shunda ha mana qilolmadi deb keyin yolg'ondirdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni maqsadlari bular agar o'shanaqa qilib tursa ham baribir iymon keltirmasdi maqsadlari ular ana shu haqni yashirish ana biz talab qildik qilolmadi kıl deb o'sha yerdan qochib qolish bunaqangi odamlarga shuning uchun ham keyin javob qilinmaydi tortishuvda ular bilan tortishilmaydi ham olloh oyatda mana shuni aytyapti kofir bo'lgan odamlar ana shunaqa qilib tortishaveradi deyai kimdir aytadidi mana shunaqa paytda ha shu odamlarga endi bir talabiga javob qilib qo'yilinsa yaxshi bo'larmidi ehtimol iymon keltirib yuborarmidi deydi bu odam shunga o'xshaydiki bug'doyni olib olib betonga sepib ha sepavering ehtimol chiqib qolar deyishga o'xshaydi bir odam shunday qilsa isrof qilma bug'doyni deyiladi to'g'rimi betonga sepma uni betonda ko'karmaydi desa ha qaydan bilasiz seping ko'karar ehtimol deyishga o'xshaydi uni isrof deyiladimi oddiy bir qop bug'doyni betonga sepish isrof bo'lsa ahmoqlik bo'lsa endi vahidni shunday qur'on oyatlarini ilohiy mo'jizalarni iymon keltirmasligi aniq bo'lgan bahona uchun so'rayotgan odamga javob qilinmasligi batariqa alo u to'g'ri yo'l bo'ladi uni javob qilish bata isrof bo'ladi ular chunki iymon keltirish uchun so'ramaydi mo'jizalarni ularni izdoshlari bugun ham bor shuning uchun ularga bugun ham shunaqa muomala qilinadi haq kelgandan keyin talashaveradi hujjat bilan dalil bilan qur'on bilan sunnat bilan isbotlaganingizdan keyin ham o'zi yo'lidan qolmaydi ba'zi narsalarni bahona qiladi shunda ba'zi odamlar o'ylaydiki shu bahonalariga ham javob berilsa ehtimol ishoniborsa kerak deydi yo'q ishonmaydi u bahona u masalan bir da'vatchi hozir yuzini berkitib davat qilsa birinchi aytiladigan gap bu gaplarni gapirayotgan odamga ishonish uchun uni bir yuzini ko'rgan bo'lishi kerak odam deydi yuzing yo'q seni qanday qilib gapingga ishonamiz deydi xuddiki yuziborlarga ishonayotgandek <hülye> qarang qancha yuziborlar ham gapirib yotdi u gaplarni ishonyaptimi ishonmayapti ana shunda bilingki bir yuzimni ko'rsatsam <universalideél>. ehtimol ishonsa kerak degan gapni gapirmang ishonmaydi yoki yana biri chiqadikeyi masalan ikkinchi davobi bir gapni gapirar ekansiz mana shunaqa gaplarni sen o'zi qayerda turib olib gapiryapsan bu narsani deydi shunda bir odam o'ylaydiki shu qayerda turib olib gapirayotganini aytsa ehtimol ishonarmidi shular deb o'ylaydi befoyda qancha <laughs> qayerda turganligi aniq bo'lib shu gaplarni gapirayotganlar ham borki ishonmaydi i̇ş eshitmaydi ham o'shani yana bittasi chiqadi keyin tashqarida turib olib gapirma deydi har kuni eshitamiz deyarlik bunaqa gaplarni to'g'rimi xuddiki ichkarida turib olib gapirsa ishonardi u kimdir shunda o'zicha jonini xatarga qo'yib qahramonlik qilmoqchi bo'ladi mana men ketdim deydi ichkariga deydi o'sha yerga kirib gapiraman davlatga kirib deydi xuddiki ichkarida turib gapirsa ishonadi deb o'ylaydi odamlar bu ahmoqlikdan boshqa narsa emas bahona qilyapti u odam o'zini qiynamang foydasi yo'q qancha ichkarida turib gapirganlar qamalib ketdi quvib chiqarib yuborildi haydab ishonmaydi foydasi yo'q bunaqa odamlarda kufrdan nasiba bor bularni hammasini biz kofir demaymiz to'g'ri lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana munofiq sifatida atyapt uchta i̇şte sifati bor kimdaki ulardan bittasi bo'lsa unda nifoqdan bir bo'lak bor deganlaridek inson qip qizil kofir bo'lmasada kufrdan bir bo'lak bo'lishi mumkin insonda ana shuning uchun ham oyatda ma yujadilu fi shunday illa oyatlar keltirilgandan keyin ham hadislar aytilingandan keyin ham mujodala qilaveradigan odam kim qayerdai gaplarni olib kelib yuzing qani qayerdasan tashqarida turma degan gaplarni qilaverish bu kufrdan bir nasiba borligidan insonda de ya'ni kufr nima degani xudo yo'q degani emas kufr shuni tushunib oldik haqiqatni yashirishdan nasiba bor unda degani haqiqatni tan olmaslik illati bor unda degani yopish ko'rmaslikka olish nimanidir bahona qilib ana yani, shu kur degani foydasi yo'q bunaqa odamlarni talabiga shuning uchun ham javob qilinmaydi siz ishingizni qilgan hisoblanasiz o'sha şey, joygacha borganingizdan keyin qolgan gaplar befoyda inson shunaqa qilib otdan tushsa ham egardan tushmay haq kelgandan keyin botil gaplar bilan talashib tortishaverishligiga har xil sabablar bor shundan bir uchta sababni keltiramiz qur'onda kelgan sabablar birinchisi haqni qarshisida shovqin suron ko'taraversak ana yani shunaqa qilib baqir chaqir qilib bir aqli yo'q odamlarni aldab qo'yishimiz mumkin ular keyin eshitmaydi hafsalasi pir bo'lib ketadi deb o'ylaydi ular botil botilah shu uchun haqni oldiga chiqib ana shunaqa baqir chaqir qilaveradi bo'lgan bo'lmagan gaplar bilan tuhmatlar bilan yani buni olloh qur'onda aytadi qarang kaf surasida mavzu avvalida o'tdik buni kofir bo'lgan kishilar botil bilan kelib tortishaveradilar ya'ni botil bilan haqqa tortishaveradi umuman ku'rada turmaydigan gaplar bilan o'zi ham biladi u tuhmat qilayotganini kuragida turmaydigan gaplar bilan haqqa qarshi chiqayotganligini lekin nima uchun unday qiladi u bilan haqni yakson qilaman deb o'ylaydida de, oyatlarimni ogohlantirishlarimni istehzo qiladi ya'ni mazxara qilib ha ha qilib kulaveradi hech kulgili ish bo'lgani yo'q aslida nimaga kulaveradi u kelib masalan oyat aytsangiz hadis aytsangiz raddiya bersangiz ensasi qotmaydigan joyda ensasi qotganday ko'rsataveradi o'zini masalan sababi o'ylaydiki o'ziga o'xshagan ahmoq to'rtti beshta johillar ana shu yerda hahaga ishonib haqni botil deb o'ylaydi u botilini esa haq deb o'ylaydi shu siyosat sababidan o'ziga o'xshagan to'rt beshta aqlsiz ahmoqlarni ergashtiraman deb o'ylaydi ergashtiradi ham lekin ertaga qiyomatda do'zaxda ular mana olloh oyatda aytgandek deb aytganidek e biz, biz bir biz o'shanda bir eshitib ko'rmagan ekanmizda o'sha odamlardan shu gaplarni ha ha deb kulishsa kulavergan ekanmiz o'zimiz bir eshitib ko'rmagan ekanmiz yoki o'zimiz bir aqlimizni ishlatib ko'rmagan ekanmiz nimaga gapirilyapti bu yerda nimaga kulinyapti nima bo'lyapti kulaydigan bu yerda ana shunga bir aqlimizni ishlatib ko'rmagan ekanmiz deb ertaga pushaymon qiladi demak bir toifa odamlar ana shunaqangi haqni qarshisiga chiqib shovqin suron ko'tarsa baqir chaqir qilsa kallasi yo'qlar aqlsizlar saviyasizlar uni <laughs> o'sha ha ha hasiga ha, ishonib u ham kulaveradi shunaqa qilib o'zini adbosini ko'paytirmoqchi bo'ladi bu birinchi sabab ikkinchi sabab kimdir o'zi ki nimaga ergashayotganini bilmasdan haligi ota bobom shunday yo'lda topganman men ham shu yo'ldaman degan toifalar ko'pincha ana shunaqa qiladi haqni qarshisiga botil narsalar bilan chiqaveradi tan olmasdan masalan siz qur'ondan oyat keltirasiz u bir sariq kitobini ko'tarib keladi men qur'onda o'qiganman deb u nima ekan deb qarasangiz sariq kitobiga bir alvasti jinlarni chaqiradigan kitob bo'ladi arabcha harflar borligiga uni qur'onni o'ylab ko'tarib keladi sizni oldingizga qur'on emas desangiz ham keyin u o'sha ota bobosiga ergashishi yani, kerak ana shu dadasini kitobi unga qur'on a men eskidan beri dadamnikin shu deydi men o'zim bilaman deb turaveradi bular haqida olloh qur'onda aytadi odamlardan shunday kishilar borki ilmsiz kelib olloh haqida tortishaveradi ilm yo'q o'zi shariat haqida aql o'rgataveradi deb na bir hidoyati yo'q o'zini na bir munir kitobi yo'q bir nurlik kitobi yo'q unga ollohdan kelgan saniya chekkasini burib oladi deyapti ya'ni chakkasini burib oladi degani endi kibr qilib oladi degani allohni yo'lidan adashtirish uchun odamlarni yana odamlarniyok boshqa bir oyatda manaodamlarda shunday kishilar borki olloh haqida ilmsizlik bilan tortishaveradida hamma haddan oshgan shaytonga ergashib ketaveradi yuqorida aytganimizdek bobosidan qolgan bitta sariq kitob albatta shaytonlarni kitobini qur'on deb ko'tarib keladi ikkinchi toifa ham shunaqa o'zi nimaga ergashayotganini bilmay tortishaveradi uchinchi toifa esa bu yuqorida o'qigan oyatimizdan chiqadi shuro surasidagi oyatdan ya'ni ularki odamlarni adashtirish uchun shunaqangi botil bilan tortisha misol uchun mana o'zimizda hijrat desa hijrat bu qalb bilan hijrat soqol desa soqol bu qalbda bo'lishi kerak hijob desa manayerda bo'lishi kerak hijob toza bo'lishi kerak degan gaplar biladi agar ana shu odamlar unday o'ylab ko'rsa shu gaplari botilligini lekin odamlarni adashtirish uchun shunday qiladi mana yuqoridagi oyatda aytdik buni ilmsiz hidoyatsiz kitobsiz tortishadi olloh haqida kelib yani, kibr qilib olgan haqdan burilib odamlarni olloh yo'lidan adashtiradi xullas uchta sabab insonlar ilmsizlik bilan botil dalillarni ko'tarib kelib haqqa qarshi tortishaverishligini uchta sababi birinchisi mana aytdik u avval qanaqangi ota bobosini shunaqa yo'lda topgan bo'lsa o'shanga ergashish uchun ikkinchisi mazxara qilish uchun uchinchisi odamlarni yo'ldan adashtirish uchun lekin bu tortishuvlari bilan ular faqat o'ziga o'xshagan odamlarni adashtira oladi inson haqni tanigandan keyin haqni tanigan odamlarni bunaqangi narsalar bilan adashtirib bo'lmaydi bu, bu haqida alloh qur'onda aytadi

robbisini huzurida va ularga allohni g'azabi bor va qattiq azob bor deydi ya'ni haqqa ergashgan odam hech qachon unaqangi shubhasi bilan adashtirolmaydi ular kim agar botil keltirgan shubhalar bilan adashsa bilingki hali o'zi haqni topmagan bo'ladi hech qachon haqqa kirgan odam olloh aytyaptiki mi ollohga javob qilgach botil shubha bilan hech qachon adashib ketmaydi balki hujjatuhum bunaqalarni hujjati yakson haqni tanigan odamni oldida ularni hujjati bir pul oyatda yana bir narsaga tanbih berishimiz kerak olloh oyatda aytyaptiki mana g'ofur surasini to'rtinchi oyatida ollohning oyatlarida faqat kofir bo'lgan kishilargina tortishaveradi deyapti mana shunaqa o'xshagan oyatlarni ko'tarib kelib ba'zilar noto'g'ri tushunib ko'pincha aytadiki mana qur'onda tortis kerak qaytarilgan deydi bunga hadislar ham topib keladi ulamolar so'zlarini ham topib kelishligi mumkin qur'onda tortishishdan qaytarilganligi haqida shuning uchun chiqadi bir guruh odamlar hozir tortishuvdan bezor bo'lganlar nega tortishaverasizlar deydi mana qur'onda ham olloh aytyaptiki axir kofirlargina tortishadi deyapti kofirmisan sen tortishaverasan deydi bu noto'g'ri tushunish qur'onni bu oyatda olloh sizga hozir qur'onda faqat kofirlargina olloh haqida tortishadi deyotgan bo'lsa boshqa bir oyatda olloh tortishishga buyurgan jadilhum billati hiya ahsan chiroyli yo'l bilan tortishing degan mana sizni asabingiz ko'tarmayotgan bo'lsa o'zingizni havoingizga ko'ra tushunmang oyatni tushunyapsizmi tortishmang degan bo'lsa manau yerda hozir kofirlar tortishadi degan bo'lsa boshqa oyatda olloh tortishing degan jadil degan qur'on bilan kofirlarga jihod qiling degan qanaqa bo'ladi qur'on bilan kofirlarga jihod qilish yoki munofiqlarga kofirlarga emas to'g'riq aytsak munofiqlarga qur'on bilan jihod qiling degan qanaqa bo'ladi munofiqlarni borib boshidan oramizmi qur'on bilan qur'on bilan munofiqlarga tortishish ana shunaqa hujjatlar bilan bahs munozara qilish bo'ladi shuning uchun ham siz bitta oyatni eshitib bun yerda kofirlarga tortishar ekan deganda haq tortishish bor botil tortishish bor shuni ajratmasdan hamma tortishish yomon deb xulosa chiqarishga shoshilmang bu o'zimizni tushunchamiz emasligini isbotlash uchun bir misol imom qurtibiy aytadilar qarang so'zma so'z sus keltiramiz gaplarini boshqa tafsir kitoblarda ham topishingiz top top mumkin bu narsani so'zma so'z sus keltiramiz odamlar o'sha ishonishligi uchun al murod bil jidal al murod al bil batil ila haq mana bu oyatda g'ofur surasidagi oyatda kofir bo'lgan kishilargina ollohni oyatlarida talashaveradi de deganidan maqsad botil uslubda talashaverish işte deyaptilar

chigal joylarini tushuntirish uchun tortishish uni mushkul joylarini yechish uchun tortishish ahli ilm bir birovga aqlini charxlashligi uchun tortishligi uni ichidagi ma'nolarni isti'bod qilish uchun tortishish adashganlarni qur'on bilan va qurondan daf qilish uchun tortishish deyaptilar e'tibor bering adashganlarni quron bilan va qurondan daf qilish uchun qur'on bilan daf qilish ana yani shu oyatlar keltirib qur'ondan daf qilish degani ular odamlarni aldayotgan joylarini fosh qilib berish degani qur'ondan daf qilish ularni ya'ni senga bu oyatdan dalil chiqmaydi deb berish qur'ondan daf qilish deyiladi ana shu narsani budeyaptilar u oyatda aytilayotgan yomon tortish emas olloh yo'lidagi eng katta jihod shu deganlar yuqoridagi oyatda aytilgandek bu bilan qur'on bilan katta jihod qiling degan adom jihad deyaptilar mana shuni buni bir misoli deydilar ibrohim alayhissalom namrud bilan tortishganliklari baqara surasining ikki yuz ellik sakkizinchi oyatida o'tamiz hali uniibrohimrobi oyatida ko'rmaysizmi ibrohim bilan robbisi to'g'risida tortishgan kishini tortishdilarmi o'shanda ibrohim alayhissalom tortishdilar quyoshni mana mashriqdan chiqaradi olloh seni mag'ribdan olib ketch deb mot qilib qo'ydilar men ham o'ldiraman tiriltiraman deganda mavrud demak ibrohim alayhissalom tortishdilarmi nimaga tortishma deysiz bugun siz tushuning demak haq tortishish bor ekan botil tortishish bor ekan bu qur'onda bitta kelgan oyatni olib umuman tortishish yomon deyilmaydi shunaqa odamlarga ajablanamiz aslida misol aytaman tushunishlari uchun tasavvur qiling uyingiz chang bosdi mana bir hafta qaramasangiz uyigizga chang bosib ketadi bir hafta usti boshingizni almashtirmasangiz kir bo'lib hidlanib ketadi to'g'rimi shunda shuni yuvib berayotgan kir moshinani yoki supurib berayotgan supurgini ayblaysizmi changni ayblaysizmi ey jonga tegdi bu supurgi supr deb supurgini ayblanadimi uyni supurganda yoki kir kirmoshinani ayblanadimi jonga tegdi shu kir moshinani yuvaverarkanda deb oqil odam nima deydi supurguda kir moshinada ayb yo'q u ishini qilyapti u mana yerda ayb changda to'zonda ayb o'sha mana shu chang to'zon tushaveryapti shuning uchun u ishlashga majbur bo'lyapti ana shunga işte, o'xshash demoqchiman raddiya ekan ahli botilga siz raddiya qilayotgan farroshlarni ayblamang changlarni ayblang farrosh ishini qiladi ya'ni da'vatchilar bu dinni farroshi ular supuradi farrosh o'zini ishini qiladi u chang bossa <laughs> supurish <süpürüş> uni <işi>. ishi <laughs> uning uchun endi u supurginda ayblanmaydiku i̇şte supuaraekansanda deb anai chang bosib bostirayotganni ayblanadi changitma deyi mae supuryapti odam deydi changitavermadeb deydi ana shunga o'xshash demoqchiman chiqib ahli botilni botiliga raddiya qilavergan odamga ey tortishanslarda deyilmaydi hech qachon anavga ayting hamma yoqni chaypamasin changitmasin hamma yoqda tinch o'tirsin ana shunda ki e, <laughs> hech kim ha deb tortishaverishga majbur bo'lmaydi chang bor ekan supuriladi iloji yo'q shuning uchun ham buni ajratib olish kerak deyapmiz noto'g'ri tushunadida ko'pchilik mana shunaqa oyatlarni mana kofirlar tortishadi deyapti sen kofirmisan tortishaveasan deydi oyatning davomida olloh aytadiki unaqa odamlar shaharlarda kezib aylanib yurishliklari sizni aldab qo'ymasin deydi nima degani bu shaharlarda ular kezib yurishliklari sizni aldab qo'ymasin oyatni aslida avvaliga ham buni bog'liqligi bor va bir umumiy ma'nosi ham bor ko'p odamlar shu aldanar aldanarkanda kofirlar ahli botir dunyo kezib umbaloq oshib sayohat qilib yurishligiga shu uchun o'shalarni haq deb o'ylaydi ko'pchilik olloh shuning uchun oyatda aytyaptiki qarang ular shaharlarr umbaloq oshib sayohat qilib yurishligi sizni aldab qo'ymasin deyapti nima degani ekan bu ya'ni davlat miqyosida va shaxslar miqyosida odamlar hozir aldanadi masalan islom hukmi bilan boshqariladigan davlat desangiz odamlar shunday og'zidan olib yoqangizga opishtiradi islom hukmi islom hukmi deysan menga aythi bironta islomiy degan bir davlatingni bitta bir telefon ishlab chiqarganini menga ko'rsat deydi oddiy bir misol deydi qarang nima ishlab chiqaradi deydi hech narsa bitta avtomat ishlab chiqarganini qurol bir raketa ishlab chiqarganini ko'rsat deydi masalan ko'rsatolmaysiz rostdan ham illo nodir suratda ko'rsatsangiz ham kam ya'ni endi mana qara deydi sen o'zingcha ayblaysan kofir kofir deb xitoyni qara deydi ishlab chiqarmagan narsasi yo'q butun dunyoga tarqab ketdi deydi umbaloq oshib haqiqatdan butun dunyoga tarqab ketdi hamma narsani ishlab chiqaryapti oyga ketishyapti marsga ketishyapti bir asteroid bor ekan mars bilan yupiter o'rtasida nikel mis shunga o'xshagan qimmatbaho metallardan iborat ekan yer yuzidagi butun boyliklardan o'n barovarmi yuz barabar ko'p ekan uni ichidagi boyliklar o'shanga ketishyapti endi sputnik bilan olib kelmoqchi bo'lishyapti o'shani yerga maydalab mana qara deydi kofirlar sen kofir kofir deysan o'sha cho'chqani go'shtini yesa ham kuchukni go'shtini yesa ham mana xitoyni qara deydi haqiqatdan hammasi kallalik yetti yoshdan yetmish yoshigacha qarasangiz bir narsalarni ixtiro qilib yasab yotishadi kuchuk yesa ham ko'shapalak yesa ham sen o'zingcha luqmani halol qilish kerak aql ishlaydi deysan luqmangni halol qilib kallang ishlamaydi bir telefonni o'zi ishlatishni bilaysan hali ishlab chiqarishni qo'y deyd mana ana shularga qarab dunyoda umbaloq ochib yurib koinotlarda ham umbaloq oshib suzib ketayotganligiga ko'pchilik aldanadi davlat kofir davlatlarni yaponiyani qara <tüksiyonlar> işte deydi ishlab işte chiqarishini deydi harom cho'chqa yesa ham koreyani qara deydi narsalarni ishlab chiqarishini ular deydi umbaloq ochib yurishibdi rostdan ham dunyoda ana shunga qarab haq bilan botilni o'lchaydi kimlardir islom haq bo'lsa nima uchun olloh musulmonlarga bermayapti ana shunaqangi imkoniyatlarni deydi manau yerdagi sen haromxo'r deyayotganlarga beryapti deydi olloh mana shuni aytyaptiki oyatda falaa hech qachon sizni ana shu narsa aldamasin taqollubuat shaharlar shaharlar aro ular sayohat qilib umbaloq oshib yurishligi taqallub degani aslida buni biz umbaloq oshib deb tafsir qilyapmiz sodda tushunish uchun asli lug'aviy ma'nosi ham shuni bildiradi taqollaba degani bir odam to'ntarilishi degani ya'ni to'ntarilib u yoqqa borib to'ntarilib bu yoqqa kelib yurishligi degan dunyo kezib hech qachon sizni aldamasin bunga o'xshagan oyatlar ko'p qur'onda masalan kofir bo'lgan kishilar shaharlarda sayohat qilib aylanib yurishliklari sizni hech ham aldamasin ha ular haqni o'ylamang ya'ni musulmonlar botil yo'lda deb o'ylamang ozgina matoh Oz yani u deydi joy boradigan joyi jahannam naqadar yomon boshpanavo numa boshqa bir oyatda aytadiozgina ularni maishat qildiramizda keyin ularni qattiq azobga tiqamiz gohida odam o'zi yemay ho'kiziga yediradi semirsin shu deb o'zi ozg'in qarasangiz ho'kizini semirtiradi endi bu degani ho'kizi haq deganimi u ho'kizni u yaxshi ko'rgandan semirtirayotgani yo'q suv yeyish uchun semirtiryapti uni ana shunga o'xshash olloh gohida kofirni semirtiradi bu degani u haq degani allohga mahbub degani emas olloh uni erkalatyapti degani emas emasdeyapti ozgina uni maishat qildiramizda og'ir azobga uni majbur qilib tiqamiz degan yana boshqa bir oyatda ularga bu narsa dunyoda berilishligi mumkinligini ishora qiladi imkoniyatlar ya'ni ollohga yolg'on to'qiydigan kofirlar hech qachon baraka topmaydi deydi lekin kimdir o'ylamasligi uchunki baraka topyaptiku deb oyat davomida baraka topayotgan bo'lsa dunyodagi bir madoh u qaytishlari bizgaginaularga kofirligi sabab qattiq azobni torttiramiz deydi bu davlatlar tarzida odamlarni noto'g'ri tushunchasi bo'lsa shaxslar tarzida ham shunaqangi noto'g'ri tushunchalar bor odamlarda dedik bu noto'g'ri tushunchalarki masalan bir odamga olloh davlat berib qo'ygan bo'lsa dunyo kezib umbalo oshib samolyotdan tushib vertolyotga vertolyotdan tushib limuzinga o'tirib limuzinni ustidan qizil gilamga tushib han shunaqangi dabdaba bilan yurgan bo'lsa ollohni nazari tushmasa shunday qilib qo'yarmidi bu odamni ge şu, deydi ana yani shuni aytilnyaptiki shaxslar ham aldanmasligi kerak u ollohni nazari tushganlikka dalolat bo'lmaydi shaharlarda <laughs> <laughs> ular aylanib yurishligi seni aldamasin degan <laughs> mo'min odam aksincha bo'ladi shuni bilaylik xususan bugungi zamonda mo'min odamlar himoyachisiz musulmonlarni o'zini bir davlati yo'q bo'lgan zamonda mo'min odam hech qachon boyi bo'lsin kambag'ali bo'lsin kattakoni bo'lsin kichkinasi bo'lsin agar iymoniga amal qilayotgan bo'lsa dunyoda umbaloq oshib sayohat qilib yura olmaydi shuni biling olloh shuni bekorga aytmagan qarang sayohat degan narsanilba shaharlarda umbaloq oshib aylanib yurishligi deyapti qarang nimaga endi shaharlarda aylanib yurishlik degani sayohat bu mo'min odam hech qachon iymoniga amal qilsa deyapmiz boyi bo'lsin kambag'ali bo'lsin shaharlara sayohat qilib xotirjam yura olmaydi erkak odam bo'lsa masalan namozidan soqolidan xavotir olib turadi xususan bugungi kunda mana aeroportlarda qanday namoz o'qiy ekanman deb yuragi gurkullab turadi chiqsam bir muammo bo'lmasmikan deb turadi ayol kishi bo'lsa birinchi o'ylaydigan narsasi hijobi bir samolyotga minsa aeroportga tushsa hammani ichida shunday ajralib qoladi hamma bo'zarib qaraydi unga buni qara yurishini deydi ana shunaqa hech qachon mo'min odam boyi bo'lsin deyapmiz kambag'al bo'lsin xotirjam dunyo kezolmaydi yuragi dukullab turadi aeroportga chiqadi shunaqangi e, chegaralardan o'tadi masalan hammasi xotirjam aylana olmaydi hech qachon albatta yuragi dukillab turadi u xotirjam aylanish olloh aytyaptiki dumbaloq oshib kezib yurish dunyoni bu alladina kafaru bo'lgan kishilarni ishi bundan chiqmaydi kim dunyo kezayotgan bo'lsa kofir demoqchi emasmiz biz lekin xotirjam mo'min odam hech <laughs> qachon dunyoga kezolmaydi albatta yuragida nimadir g'ashlik bo'lib turadi o'sha bir joylarda bir muammosi chiqmasmikan deb <laughs> xuddi shuningdek qarang <laughs> bugungi kunda ba'zi tolib ilmlar tali ilmlar desak yani, endi tolib tolibika kirayotganlar ulamolarni shunaqasiga qiziqadiki ana shu oyatda taqallub bo'lgan ulamolarga qiziqadi shaharlararo dunyo kezib yurgan ulamolar bir ulamo bo'lsaki masalan samolyotdan tushib vertolyotga o'tkazishsa vertolyotdan tushib uni limuzinga o'tkazishsa mingta askar bilan qo'riqlab olib ketishsa uni ana shunaqangi ulamolar bo'lishiga qiziqadi ba'zi odamlar bu insonni ichidagi nafsidagi kasalligidan shuhratga qiziqishidan bu va o'sha odamlarni ulamo deb o'ylaydi bir million odam kutib olsa masalan u kelganda podshohlar chiqib uni kutib olsa inson unday bo'lishi uchun hammasi ham demaymiz to'g'ri lekin aksar holda kerak ollohni oyatlarida ilmsizlik bilan tortishadigan yoki haqni botil qilib berish uchun tortishadigan saromulla bo'lishi kerak unaqa bo'lib yurish uchun haqiqiy robboniy olim hech qachon shaharlarro umbaloq oshib kezib yura olmaydi yo ular yerni tagida bo'ladi go'rda yoki panjarani ortida bo'ladi u yoki seni tiling bilan aytganda qaysidir bir g'orda bo'ladi hech qachon shuni bilginki mana o'sha to'yli ilmlar ham mumkin a tolib ilmlika kirayotganlar ham shuni bilishi kerak ulamo desa ana shunaqangi dunyo kezib umbaloq oshib yurgan odam ana shunaqa ulamo bo'lishi kerakda demang bugungi kunda deyapmiz xususan hech qachon haqiqiy robboniy olim umbaloq oshib dunyo kezib yuraolmaydi albatta qandaydir yuragi g'ashligi bo'lib turadi yoki bir nimadandir xavotirlanib turadi yoki dinni mana shu oyatda aytilingandek qandaydir uslubda bir odamlarga chaypab berayotganligini evaziga umbaloq ochib bera oladimi y ishonmasangiz ko'ring hayotga qarang mana nimanidir aytmayotgani nimanidir yashirayotgani kimnidir rioyasini qilayotgani kimgadir paxta qo'yayotganini evazigagina umbaloq ochib bera oladi agar haqiqiy olloh istagandek dinni yetkazsin hech qachon oddiy mo'min ham ulamo ham hech qanaqa tolib ilm ham dunyoa kezib berolmaydi ollohni bir qonuni bu narsa bekorga aytilmagan oyatda mana lekin qiziq ekanda odamlar o'shalar bilan o'lchaydi haqlikni ha bu deydi oliming deydi o'zi qayguda bir g'orda o'tiribdi bir qamoqda yotibdi deydi bir o'lib ketgan kim kimg'adagi odam o'sha biladimi deydi mana yerda deydi butun masalan bugun dunyoda haligi robitatul alamiya degan narsalar bor butun islom aloqalarini bir nimasi tashkilotlari masalan ana o'sha yerdagi odamlarni yigitcha soqol qo'ygan odamlar s qo'shniinoq ichidagi ulamolarni ana shularni ulamolar deydi mana sizni og'izni yopmoqchi bo'ladi qaysi olim aytibdi sen aytgan gapni deb qaysi olim aytishni istaysan desangiz o'shani ko'rsatadi sizga yigitcha soqol qo'ygan ulamolar keyin ana shunaqangi samolyotdan tushib vertolyotga o'tirib yuradigan ulamolar o'shalardan kutadi u haqiqatni tushunmaydiki bechora agar ular haqiqatni aytganda samolyotdan tushib vertolyotga o'tirib yuraolmasdi u u seni aldamasin deyapti o'shanaqa odamlardan haqni kutmasin oyatga qarang subhanalloh bundan ochiq oyat bo'ladimi u bilan o'lchamas endi odamni haqligi yoki botilligini butun dunyo tan olgan olim deydi masalan olloh aytyaptim kezib yuraveradi butun dunyoda deyapti haqni botil bilan chalg'itib bergandan keyin keyingi oyatlarda endi bu hech bugungina bo'layotgan hodisa emasligi qadimdan bunaqa hodisa bo'lib kelganligi kelajakda ham bo'lishligi haqida gapiriladi ulardan avval mana nuh qai yolg'onga chiqargan xuddi shunaqa qilib mana shuni ko'p aytyapmiz biz hozir bu oyatlarni gapirarkanmiz birinchi chiqib haligi o'ziga qochishga joy izlaydiganlar aytadiki bu kofirlar haqida kelyaptiku axir deydi o'tmishdagi odamlar haqida kelgan narsani nimaga sen bizga aytib beryapsan deydi ana shunday demasligi uchun olloh doimo shunaqangi gaplarni aytgandan tarixdan misol keltiradi ha o'zi concerning... bu yangilik emas avvaldan shunday bo'lgan bo'lganda ana shu dalilki tarixni bugunga misol qilish bu qur'on sunnati bu qur'on uslubi ya'ni mana deydi bulardan avvalam nuh qavmi deyapti nuh qavmi bilan quraysh o'rtasida farq bor quraysh ibrohim alayhissalomga iymon keltirgan quraysh nuh alayhissalomga ham iymon keltirgan lekin keltiryapti misol qilib olloh nuh qavmini qurayshga quraysh ismoil alayhissalomga iymon keltirgan ha bular ham shu deyapti mana nuh qavmiga o'xshab yolg'onga chiqaradi bular ham i nuh qavmi ham ulardan avval yolg'onga chiqargan undan keyingi azoblar ham to'p to'p kofirlar ham hammasi shunaqa bo'lgan deyapti endi haqqimiz bormikan bugun kelib ha bular ham shuda mana o'tgan abu lahabga o'xshagan bittasid bu ham abu jahlga o'xshagan odamlarda bham abdulloh nubayga o'xshagan odamlarda bular ham deyishga haqqimiz bormikan olloh shuni o'rgatdiku mana ulardan keyingi jamoatlar ham yolg'onga chiqardi hamma ummat shunaqa qiladi payg'ambarni ushlab ketmoqchi bo'lardi bo'lardishunday deyishga haqqimiz bormikan bugungi kunda payg'ambar yo'q ulamolarni da'vatchilarni toliblarni ushlab ketmoqchi bo'lishadi ushlab ketolmasa nima qiladi botil bilan kelib tortishaveradi haqni yakson qilaman deb keyin nima bo'ladi ushlayman keyin degan degalloh jazoyim qattiq bo'ldi qanday bo'ldi endi deydi unga o'xshagan bu oyatni endi yanada tafsiloti bor sharhi bor inshaalloh keyingi darsda mana shu beshinchi oyatdan davom ettiramiza iah